Oktyabrskiydan 5-qavatda 3 xonalik tayyor kvartiramiz sotuvga chiqdi. Bu kvartiramiz 85 kvadrat, narxlari esa 69 ming, yana savdosi bor. Bu kvartiramiz 3 xonalik. Birinchi bo'lib ko'rsatayotgan joyimiz bu oshxonasi. Oshxonasida mebel texnikalari qo'yib o'tilgan va oshxonadan kelishda mana shunaqa alohida o'tiradigan joy ham qilingan. Keyin ko'rsatayotgan joyimiz bu взрослый спальня. Bu yerdan ham mebellar qo'yilgan. Eshikdan kirishda to'g'rida mana shunaqa sanuzel. Bu joy biz zal. Zal bizdan ham mebellari qo'yilgan, tayyor. Va oxirgi ko'rsatayotgan joyimiz bu детский спальня. Bu kvartiramiz 85 kvadrat, narxlari esa 69 ming. Yana savdosi bor.